o'lsam yig'larmikin tuqqan farzandim. Hech yo'g'i ko'mishga og'rinmasmikan. O'stirdim erkalab, dedim bol qantim. Yoki tarbiyaga bog'liqmasmikan. O'lsam suyganlarim dermikin essiz. Bir hovuch duvoni qizg'onmasmikan. Balki buncha kuyib yonmasang dersiz. Ko'ngil qo'ya olganim to'lg'onmasmikan. O'lsam do'stlarimdan ko'nglim xotirjam. Ular ku eslaydi, bilaman buni. To'ylarda bo'lmasam qilib turar alam, chunki birgamizda kunda har kuni. O'lsam ota-onam yig'lashi aniq. Onamni ko'zidan yosh tinmaydi. Otam ham deb o'tar, qaytar va darig' yig'laganini lekin birov bilmaydi. O'lsam jannatlarga kiramanmikan? Shundan umid qilib yashab o'tyapman yoki do'zaxida kuyamanmikan? Hozirdan o'ylasam yonib ketyapman. O'lsam dunyo biroz achinsa kerak. Chunki dunyolarga qo'ymadim havas. Harakat qilyapman, bo'lay deb o'rnak. O'limni eslabam, turing har nafas.